Muzey toplamlaridagi 18-20 asrlarga oid hujum va mudofaa qurollari toplami alohida ahamiyat kasb etadi. Sovuq qurollar orasida qilich, xanjar, shamshir, jangovar oybolta va boshqalar mavjud. Ular Xiva, Buxoro, Turkmaniston, Eron, Afg'oniston, Dog'iston, Rossiya va G'arbiy Yevropa mamlakatlarida tayyorlangan. Aksariyat qurollarning sopi va qillari kumush, zarxal, fil suyagi bilan hashamdor bezatilgan. Feruza, aqiq, ba'zida oddiy rangli shishalar qadalgan. Islimi, xandasaviy va zoomorfizm usulidagi o'yma va chizilgan naqshlar bilan pardoz berilgan. Muzeyda mudofa qurol aslahalari, sovutlar, tuqulg'alar, charm va metal qalqonlar saqlanadi. Muzey fondida 300 ga yaqin namunada sovuq va o'qotar qurollar hamda sovutlar mavjud.